Assalomu alaykum. Bugungi bemorimiz Asadbek, 4 oy oldin 75-80 kilolar bo'lgan, hozir esa 45 kilo. Bunga sabab yazvinni kalit, ya'ni ichi ko'p ketish, qon yiring aralash bo'lgan, bularda o'sha yarali kalit reaktiv kechishi, total jarohatlanishi birdaniga yuzaga kelgan. Ya'ni birdaniga deganda, o'tkir fazasi kuchayib ketib qolgan, oldindan bo'lgan-ku, bezovta qilmasdan kelgan. Endi bularda bir necha Samarqandda, Toshkentda bir necha joyda bir necha marta konservativ davo olgan, konservativ davo naqd bermagandan keyin ustozga ko'ringani kelganda ustoz aytganlarki, davayt operativ davoga o'tamiz bu bolaga deganlar va birinchi etap operatsiyasini qildik. Laparoskopik usulda kolektomiya va to'g'ri ichak cho'ltog'ini qoldirish, bir og'izli ileostoma chiqarish operatsiyasini bajardik. Hozir bir hafta oldin zo'rg'a yurib keluvdi. Pashti katalkada olib kelishgan zo'rg'a. Hozir mana alhamdulillah ancha kuchga kirib, quvvatga kirib qoldi. Bir hafta bir kelgandan keyin operatsiyaga tayyorlab, operatsiyaga oldik va bir haftadan beri o'sha dorilarni qo'yib, orqani kultani yuvib turibmiz. Hozir uyga javob berdik. Yaxshi, alhamdulillah. Endi 2-3 oydan keyin keladi, semiradi bu. Qarab turasiz, bizani kasallarimiz semirgan rasmini qo'yamiz. Oziqlikdan keyin, semirgandan keyin inshaalloh ikkinchi etap operatsiyasini bajaramiz, ya'ni pouch yasash amaliyotini va 3-chi va 2 og'izli ileostoma, preventiv ileostoma chiqarib qo'yiladi. 3 oydan keyin yana keladi, 2 og'izli ileostomasini joydan yopib beramiz linijni tikuvchi apparat yordamida. Inshaalloh shu bilan bu bola sog'lom bo'ladi va bu jarrohlik amaliyotlarini barchasini hozirgi kunda laparoskopik usulda qilishga etap-etap o'tyapmiz. Bu bolani inshaalloh hamma operatsiyasini laparoskopda qilamiz degan niyatdamiz. Bizani kuzatishda davom eting va bolani o'zini fikri. O'turingiz. Mana shu doktorlarga rahmat deb qolaman. O'tib tur. Kelayotganimda haqiqatan ham o'tirib turmasdim. Men boshimni ham ko'tara olmasdim ko'rpachalardan. Xolsizlanib, mana xudoga shukr ancha o'zimni tik tutib yuribman. Shu doktorlarga rahmat deb qolaman. Yana bittasimi, onalar kelsin. Bu bemor kam ta'minlangan, boshqa bo'lgan. Bularga o'zi biz yordam sketga qilib beruvdik, ma'lum qismini operatsiyani, lekin bularni baxtiga shuligi yuqori lavozimda ishlaydigan, davlat ishida ishlaydigan yuqori lavozimda ishlaydigan inson mana shu adalarni davolatganida shulardan holida xabar olib, boshqa olib gaplashmani ham shunaqa ko'rib o'tib ketgan onalarini holatini, shu keyin bizaga aloqaga chiqib, nima kasal bilan yotibdi shu inson, nima bo'lgan, shunaqa bo'lgan. Bo'lmasa men ko'tarib beraman operatsiyalarini deb shu birinchi etap amaliyotini to'liq to'lab berganlar bular mablag'ini. Inshaalloh ularga ham haqqiga duo qilib qo'yamiz, ota-onalarining haqqiga. O'zingiz duo qiling, hojona. Siz duo. Sizlarga qarashganlarning Xudoyim doimo ularga ham minglar bersin. Ulim shu tuzalib ketganiga minglar nima qilaman, duo qilaman. Nasibsa bu kelganda yana bizlarga qarashib tursin, Xudoyim. Nima ham deyman. Sizlarga nima deyishib ham olasizmi? Endi. Rahmat. İnşallah Allah beremen size asan. Rahmet, bereket olsun. Sağ olun. Allah beremen size asan. Lüboy cahiden bu alış mümkün. Kutma genci aile de. Şunun için kuzatı var öyle inşallah. Bu alayın hakkı gidi vakıp koyuyor. Yani iki tane operasyonu var. Operasyonu kıpı gönden ki inşallah. İki aileden, üç aydan ki ikinci videosunu. Yani üç aydan ki üçüncü videosunu koyarız. Rabdi bari çıkı. Rahmet doktora kesinlikle.